Xalq demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Maqsuda Vorisova o'z dasturida qator yo'nalishlarni belgilaydi. Ya'ni aholini ijtimoiy himoya qilish tizimini takomillashtirishda uning himoyaga ko'proq muhtoj bo'lgan qismi qamrab olinishi. Shunda ijtimoiy qatlamlar o'rtasidagi farq minimal bo'lishiga urg'u berilmoqda. Samarqanddagi uchrashuvda ham mazkur masalada atroflicha so'z bordi. Ўзбекистон ХДП демократик партиясидан президентликка номзод Maqsuda Vorisovaning Самарқандлик сайловчилар билан учрашуви Самарқанд шаҳридаги 24-сон болалар мусиқа ва санъат мактабида ташкил қилинди. Унда талаба ёшлар, жамоат ташкилотлари вакиллари, фуқароларнинг ўзини ўзи бошқариш органлари фаоллари, маҳаллий кенгашлар депутатлари, партиянинг вилоят, туман ва шаҳар кенгашлари аъзолари иштирок этишди. Учрашувни ХДП демократик партиясининг Самарқанд вилояти кенгаши раиси, номзоднинг ишончли вакили олиб борди. Дастлаб сайловчиларга Nomzod Maqsuda Vorisovaning tarjimai holi, mehnat faoliyati haqida batafsil ma'lumot berildi. Yuzma-yuz muloqotda Maqsuda Vorisova saylovchilarni o'z saylovoldi dasturining ustuvor yo'nalishlari bilan tanishtirar ekan, unda mamlakatni har tomonlama rivojlantirish, jamiyatda ijtimoiy tengsizlikning barcha ko'rinishlariga barham berish, pensiya hisoblash tartibini takomillashtirish, ayollarning bola parvarishidagi davrini ish stajiga qo'shib hisoblash, shuningdek nogironligi bo'lgan shaxslarning qonuniy huquq va manfaatlarini himoya qilish, xorijda mehnat qilayotgan yurtdoshlarimizning huquqlarini himoya qilish borasida qonunchilikni takomillashtirish kabi ustuvor yo'nalishlar o'rin olganligi aniq misollar orqali asoslab berildi. Biz davlat tomonidan kafolatlanadigan kuchli ijtimoiy siyosat tarafdorimiz. Davlat iqtisodiy munosabatlarni tartibga sola oladigan darajada faol bo'lishi kerak. Davlatning shunday bir mo'tadil, maqbul va samarali shaklini topishga harakat qilamizki, unga ko'ra davlat bir tomondan jamiyatdagi iqtisodiyot munosabatlarini tartibga soluvchi regulyator rolini o'ynaydi. Ikkinchi tomondan esa davlat iqtisodiy hayotga haddan ziyod aralashib ketmasligi, xususiy tashabbuslar erkinligi hamda bozor munosabatlarining rivojlanishiga to'sqinlik qilmasligi lozim. Mahalliy hokimliklar darajasida hayot uchun muhim va xavfsiz oziq-ovqat mahsulotlari hamda kundalik zarur tovarlarni ishlab chiqarish bo'yicha o'rta muddatli hududiy dasturlar ishlab chiqiladi. Hududlarda mahsulotlarni to'liq qayta ishlovchi korxonalar tizimi yaratilib, hamma qishloqlarimizda mavjud bo'lgan paxta, ipak, jun, charm va boshqa bizda bor mahsulotlarni to'liq qayta ishlovchi korxonalar, kichik korxonalar tashkil etiladiki, bu bilan biz birinchidan ishchi o'rinlari yaratamiz. Ikkinchidan esa biz mana shu tumanga, byudjetga yana foyda keltirib byudjetni daromad qismini oshirib boramiz. Bu bilan esa aholimizning farovonligi oshib boradi. Nomzod o'zining saylovoldi dasturida shuningdek og'ir ijtimoiy ahvoldagi oilalarni qo'llab-quvvatlash, ularni ijtimoiy turar joylar bilan ta'minlash, aholining daromadiga qarab soliq tizimini joriy etish, oziq-ovqatlar narxlarini barqarorligini ta'minlash, qishloq tumanlarida sanoatni jadal rivojlantirish kabi masalalar ham eng muhim yo'nalishlardan ekanligini qayd etib o'tdi. Ayniqsa tibbiy xizmat sifatini oshirish, tibbiyot xodimlarini moddiy qo'llab-quvvatlash hamda ularning sha'ni, qadr-qimmatini oshirish tizimini yanada takomillashtirish, dorixonalar va xususiy tibbiy muassasalarga alohida ijtimoiy tashkilot maqomini berish kabi masalalar nomzod saylovoldi dasturining kechiktirib bo'lmas vazifalar sirasiga kiradi. Uchrashuv ishtirokchilarining e'tiborini tortgan yana bir jihat shu bo'ldiki, Ўзбекистон ХДП демократик партиясидан prezidentlikka nomzod Maqsuda Vorisova yoshlar masalasiga ham alohida to'xtalib, bolalarni 2 yoshdan maktabgacha ta'limga qabul qiluvchi maxsus guruhlar tashkil etish, boshlang'ich sinf o'quvchilari jamoat transportidan foydalanishini bepul asosda yo'lga qo'yish, oliy ta'lim uchun grantlar sonini oshirish, fuqarolarning sudlarda xalq maslahatchilari sifatida shuningdek qonun hujjatlari loyihalarini tayyorlashda jamoatchilikning keng ishtirokini ta'minlash borasidagi ustuvor yo'nalishlar xususida ham fikrlarini o'rtaga tashladi. Viloyatda 1245 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari faoliyat yuritmoqda. Unda viloyatning 720 mingdan ortiq o'g'il-qizlari bilim olib kelishmoqda. Samarqand viloyatining olis hududlaridagi malakali o'qituvchilarga ehtiyoj yuqori bo'lgan maktablarga oliy va birinchi toifali pedagoglarni jalb qilish maqsadida tashkil etilgan yarmarkada Farg'ona, Namangan, Andijon viloyatlaridan o'qituvchilar kelib qatnashgan. Yarmarka davomida murojaat qilgan 71 nafar pedagogdan malaka toifasi salohiyati inobatga olinib, 51 nafari Nurobod, Qo'shrobod hamda Qattaqo'rg'on tumanlarining olis va qizil ko'rsatkichdagi maktablariga shartnoma asosida ishga joylashtirilgan.
ularning 22 nafari oliy toifali, 29 nafari birinchi toifali ingliz tili, ona tili, adabiyot, biologiya va kimyo hamda matematika fizika fanlari o'qituvchilaridir. Bugungi kunda Samarqand viloyatidagi 62 ta oliy ta'lim sifati past maktablarda 269 nafar malakali mutaxassislarga ehtiyoj mavjud. Qishloq va shahar maktablarining sharoiti, bilim sifatidagi tafovutga barham berish masalasini olg'a suramiz. Fan o'qituvchilar yetishmaydigan maktablarda masofaviy o'qitish tizimini joriy qilish zarur. Ya'ni maktablar reytingi yuqori bo'lgan maktablarga masofaviy biriktiriladi. O'qituvchilar o'quvchilarga namunali darslarni kuzatib borish imkoniyati yaratiladi. Uchrashuvda shuningdek nomzod Samarqand viloyatini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning istiqboldagi imkoniyatlari haqida to'xtalar ekan, yoshlar bandligi, yangi ish o'rinlari tashkil etish, ta'lim sifatini oshirish, tibbiy xizmatni yaxshilash hamda kommunal infratuzilma bilan bog'liq mavjud muammolarni tizimli yechish haqida gapirib o'tdi. Bugun Maqsuda Varisova Xalq demokratik partiyasi nomzodi saylovoldi uchrashuvlarini Samarqand viloyatida o'tkazdilar. Saylovoldi dasturi bilan to'liq tanishib chiqdim. Menga yoqqan tomon 6-chi yo'nalishi har bir yoshni sifatli ta'limdan teng foydalanishlarini ta'minlash deb nomlangan va bunda maktabgacha ta'limdan to oliy ta'limgacha bo'lgan bosqichlar qamrab olingan. Samimiy va ochiq ruhda o'tgan uchrashuvda so'zga chiqqanlar nomzodning saylovoldi dasturi va unda belgilangan yo'nalishlar xususida o'z fikr mulohazalarini bildirishib, saylovchilarni Xalq demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Maqsuda Vorisovaga ovoz berishga chaqirdi.